Assalomu alaykum, akalar. Sog'lar yaxshimi? Xo'p, sizlarga anaqa profillar ko'rsatmoqchiman. Bularda hozir narxini birma-bir aytib o'tib ketaman. Mana bunimiz 6,5lik profil, P profili. Uzunligi 2,30 bo'ladi, donasi 18 ming so'mdan chiqadi. Xo'p, yonida bor 5,7ligi bor, mana bu holatda bo'ladi. 2,30 bo'ladi. Bu 16 ming, 16,5 ming so'mdan chiqadi. Kimga qancha kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. 5,7lik bo'ladi bu. Xo'p, mana bunisi, bu 8,5lik, buni 8ligi ham bor, 8ligi bizda tugab qolibdi. 8,5ligi 24 ming, 24,5 ming so'm narx chiqadi. Xo'p, uzunligi 2,30 bo'ladi. Mana bunimiz endi 11lik deyiladi. Narxi 30 ming so'mdan beramiz. Bo'yi 2,30 bo'ladi. Kelishilgan hollarda qilib beraveramiz buni. Bemalol murojaat qilsalar ham, bu ham xuddi shu variantda 11ligimiz, mana bu 12ligimiz. Mana bu 12ligimiz mana shu holatda bo'ladi. Shu размер, bo'yi 2,30. Narxiga keladigan bo'lsak, 34,5 ming so'mdan cheklanmagan miqdorda qilib beraveramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu 4ga 4imiz bo'ladi. 4ga 4 profil deyiladi. Bu metri 17,5 mingdan, kimga qancha kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar, qilib beramiz. 2,30ligi bo'ladi, 2,60ligi bo'ladi buni. Bemalol murojaat qilaverasizlar va qo'shimcha yana mana bunday jodilarimiz bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xo'p, yana qolaversa bizda mana bunday aravalar bor. Mashina balon, skuter balon, hamma murojaat qilaverasizlar. Telefonlarimizni YouTube orqali topib olasizlar. Kimgadir mana bunaqa suv bochkalar kerak bo'lsa, bor. Mana bunaqa butun лист larimiz bor. Kimga qanaqa забор ga, boshqa narsaga kerak bo'lsa, bemalol. Keyin mana bunday tekizlangan лист larimiz bor. Bularni narxi kvadrat 110 ming so'mdan qilib beryapmiz. Tekizlangan holatini. Keyin bizda yana mana bunday xom ter to'kadiganlar bor, tayyorlari bor buni. Keyin yana 2,30lik qo'y oxurlarimiz bor. Mana shu holatda ko'rishlar mumkin. Mana bu holatda bu narxiga keladigan bo'lsak, 290 ming so'm. Uzunligi 2,30 bo'ladi, расход i 65 bo'ladi. 2,30 ga 65 lik расход dan chiqadi. Bu tayyor holatdasi 290 ming so'mga qilib beramiz. Mana busi bor, bu 1 metrligi bor. Buni ham kelishtirib sal yo'lida qilib beramiz. Telefon qilsalang, qanaqa oxur kerak bo'lsa, telefon qilsalang, qilib beramiz. 2,30 lik qo'y oxurimizning kattarog'i bor, uzunasiga, bo'yiga. Bu 2,60 lik varianti. Mana ko'rishlar mumkin. Oyoqlari ikkala tomoni ham 2 martadan bukilgan, oldi, orqa. Nimalar ko'rishlar mumkin. Bunimizni narxi 320 ming so'm. Kimga qancha kerak bo'lsa, bemalol qilib beramiz. Mana bu 2,30 lik qo'y mol oxurlarimiz bor. Yana bemalol telefon qilaverasizlar. Kimga qancha kerak bo'lsa, qilib beramiz. Narxini telefon orqali bemalol kelishaveramiz. Kim qayerga bo'lsa, доставка sini kelishamiz. Va qolgan boshqa hamma narsalar bu 1 metrli oxur deysizlarmi, 1,5 metrlimi, 2 metrlimi, u farqi yo'q. Uni qilib beramiz. Заказ qilsalar ham qilib beraveramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamimiz 95lik 004 19 85. Siz bilan youtuber Abdujabbor.